أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah barlıq şeylerinin isimlerini insanlarının atısı Adem'e ögetti. andin u shayiylarni şey parishtalarga ko'rsatib turib o'rinbosarlarqa odamdin biz hahliq deydigan qarishinglarda roskil bo'lsanglar bu shayiylarning şey ismlarini manga aytib beringlar dedi parishtilar ey robbimiz biz seni butun kamchiliklardan pokdab to'niymiz biz san bildirgandan boshqani bilmaymiz shaksizki san hammani bilguchisan hikmat bilan ish qilg'uchisan dedi alloh

u sajdi qilg'ini unimidi takabburlik qildi va kopirlardin bo'lib ketdi biz odamga e odam san ayoling havvo bilan jannatda turgan silar jannatdiki narslardin holi'ininlarcha kan tasha yeb ichanlar bu daraxtga yiqinlashmanglar bo'lmasa o'zilarga zulm qilg'uchilardan bo'lib qolisilar dediк shaytan u ikkisini mani qilingan daraxtning mevisini yegizib xatolashtirdi turib otgan jannatdan chiqarg'uzvatdi biz odam havvo va iblisqa bir biringlar bilan dushmanlashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar yer yuzida silarga vaqtliq yarlishish va uningdan bahramon bo'lish bor dediuq odam robbidan bir qoncha so'z ta'lim oldi va tavba qildi alloh uning tavbasini qubul qildi chunki alloh tavbani pakmu qubul qilg'uchidir nihoyati mehirbondur biz ularga hammanglar jannatdan tushinglar silarga mantarafdan hidoyat kelgan chag'da mening hidoyatimga agashganlarga oxiratda qo'rqуnch yo'кdуr ular hargiz qayg'urmaydu dediu kobir bo'gan va bizning oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar ana shular do'zax ahlidur ular do'zaxda mangu qolidu e isroil avlodi mening silarga bergan ne'matimni aslanglar maga bergan va'danglarga vafo qilinglar manmi mə silarga qilgan va'damga vafo qilaman silar mandilla qo'rqunglar man qo'linglardagi tavratni tasdiqlug'uchi qilib nozil qilgan qur'onga iymon kalturinglar qur'onni birinchi bo'lib inkor qilg'uchi bo'lmanglar oyatlarimni burmalab ozgina manfaatga setivatmanglar manli taqvodorlik qilinglar haqni botilg'a oralashtirmanglar haqiqatni bilib turib yo'shirmanglar namozni mukammal ado qilinglar zakotni beyringlar allohga ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar kishilarni yaxshi ishqa buyurib o'zilarni unutib qolamsizlar Albo ki sizlər kitab, yəni Tavratnı oxub durusunuzlar. Sizlər aqlınızı işlətməmsiniz. Sabr və namaz bilan Allahdən yardım tələnglər. Şiksiz ki, namaz Allahqı qalbidən bağlınğan kişilərdən başqısına yığır kelidü. Allahqı qalbidən bağlınğanlar Rəbbə bilan uçurışidğanlıqığa və onun dərgahığı çuqum qayıtıp bardağanlıqığa Cezmen işindiğen kişilerdir. İsrail evladı. Silergi bergen nimetimli ve bir zamanlarda silerini pütkül cihan ehlidin üstün kılğallıkımla eslanglar. Siler kişi kişiye kılçılık eskatmaydıgan, Allah icazet verme göçe hiç kişinin şabaiti kabul kılınmaydıgan, hiç kişinin fidye ilinmaydıgan, kabırlar yardımcı irişelmeydigan gündün korkunlar. o'z vaqtida biz silaрni firavin guruhidin qutqуzгan edук улaр sиlarga azobning эn qattiqini tetiaт ди o'g'illrilаrni bo'g'izlab qizlarlarni ishqi selish ucчun hayot qаldiraт dи beshinlarga келгan shu ишda рoбbinlаrnin чоң sыniкi бар edi o'z vaqtida биз dеngизni silaр uchүн yerib yo'лl echib силaрni qутqузгаn

musoga haqni botildin oyrig'uchi kitob tavratni bergan iduq o'z vaqtida muso o'z qavmiga ey qavmim silar mo'zayni mabud qilib haqiqatan o'zilarga zulm qildinglar yaratquchinlarga tavba qilinglar mo'zayga cho'qinmaydi'anlaiar cho'qing'anlarni o'ltiringlar mundaq qilish yaratquchinlarning dargohida silar uchun yaxshidur degan edi silar buni o'rindidinglar

sizlarga taranjevil holbisi bilan bödünü kavpini tushirib berib biz sizlarga rizq qilib bergan pok shirin narsalardan yanglar dedik. ammo ular ne'matlarimizga tuzko'rlik qilib bizga emas balki o'ziga zulm qildi o'z vaqtida ajdodlaringlarga bu shaharga baytul muqaddasga kiringlar u yerda kang kantasha yanglar baytul muqaddas darvosidan hurmat bildirib egilgan holda keranglar ey robbimiz bizni kahurgendanglar shundoq qilsanglar gunohinglarni mag'birat qilimiz ishni mukammal qilg'uvchilarga mukofotini oshirib berimiz degan iduq o'ziga zulum qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartiatdi o'ziga zulum qilg'uvchilar yo'ldan chiqqanlia sabablik ularga osmondan azob tushirduq o'z vaqtida muso o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi biz ununga hosang bilan tashni urg'in dediq muso hosi bilan tashni urib edi toshdin o'n ikki buloq etilib chiqdi har аyмoq o'zining suv ichidigan ornini bildi ularga olloh bergan riziqtin yanlar va ichinlar yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dediq o'z vaqtida silar shuncha esil ne'matlar bilan riziqlanib turib ey muso biz bir xilli yemaklik bilan har giz turolmaymiz san biz uchun robbingga duo qilg'in bizga ziminning ko'k totlaridin bo'libmi tarxamak samsoq yesimuq va piyozlarni o'stirib bersun degan edinglar muso silar yaxshini nacharg'a tegishamsizlar unnaqti silar shaharga keringlar in shu yerda bor dedi ular xorlikqa muhtojlikka mahkum qilindi alloh tarafdan g'azabga tegishlik bo'ldi bu ularning allohning oyatlarini inkor qilganligi payg'ambarlarni nohaq o'ltirganligi tufaylidin bo'ldi bu yana ularning ollohga osiylik qilganligi va haddidin oshqanligi tufaylidin bo'ldi

biz bilgan kitobni mahkam tutinglar unideki ahkamlarni esinglarda saqlanglar degan eduq <imli>